El, elat va millat. Agarki bir yurt xor bo'lib, xalqi gar xarob bo'lar, oqibati yo'qlik bo'lib, o'ylari sarob bo'lar, haq tanimas xalq xalqmasdur, elatmas xaloyiqmas, el ekanin bilmagan el el deyishga loyiqmas. Bir vaqt kelib ko'r qalbiga qadalgay o'q o'yinling, kechar kuni yolg'on erur, ertasi yo'q o'yinling. El bo'lib xor qilsa o'zni, u elga zamin zormas, tug'ishganni talaganni el deyishga til bormas. Ulamosin aylasa xor adolatsiz umaro, oxirati kuyib bo'lg'ay qiyomatda yuz qaro. Hazar qilmay haromdan el nafsila mashg'ul bo'lar, ul yurtga kim boshdan oyoq gado to'lar, qul to'lar. Har qadamda aldov shilish yurting to'lsa xoinga, havas qilma bundayin xor yurt atalmish joyingga. Xoinlik bu senga aytsam iymonsizlik belgisi, sotqin zoti iymonga hech kelmasdir past kelgisi. Qasd qilgandan iymon albat o'z qasdini oladir, oqibat har ikki dunyo harom holga soladir. Halqumiga harom tiqqan borki ba'zi jo'ralar, o'ylamaki javobsiz deb bari bir kun so'ralar. Bir elat o'zga elatning bo'lsa erkin qasdida, ul hayot ermas hayotki bo'lsa taqib ostida. Millat ko'pmas bu dunyoda, bor faqat ikki millat, shu ikkisi o'rtasida tug'ilar barcha illat. Bir doim taqvodadir, yaratganga shukr etar, boshqa biri bosh ko'tarmay boshi berk yo'ldan ketar. Biri borliq boisini boisidan deb bilar, boshqa biri zalolatdan chiqmaslik yo'lin qilar. Haq yo'linda hamroz bo'lib birlashgan xalq to'zimas, bunga amal tadbir kerak, quruq gapning o'zi emas. Qay elatda har qadamda bo'lsa mehru oqibat, barcha ellar ichra ul el eng baxtli eldir albat.